Alo. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Hamidaxon opa, yaxshimisiz? Yaxshi, rahmat. Sog'ligingiz yaxshimi? Yaxshi, Allohga shukr. Yaxshi bo'ling hamisha. Ummat bo'lgan kuningiz muborak bo'lsin opajon. Rahmat. Biz sizni Telegram ilovasining tabriklar loyihasidan bezovta qilyapmiz. Aha. O'zimni tanishtiraman. Ayni damda siz bilan qo'ng'iroqlashib, fayzli xonadoningizning g'oyibona mehmoni bo'lib turgan inson tabriklar loyihasi boshlovchisi Fotima Hasan qizi bo'laman. Aha. Siz bilan mana shunday g'oyibona bo'lsa-da, mana shunday quvonchli kuningizda tanishib turganimdan bag'oyatda xursandman opajon. Xo'p, sog' bo'ling. Bizning loyihamizga mana shu quvonchli kuningizda o'zgacha bir xursand qilmoqlik maqsadida tabrik etib kelgan ekan, ushbu tabrikni sizga o'qib eshittiraman. Xo'p, mayli. Undan oldin esa aytingchi, bu tabrik kimdan yetib kelgan bo'lishi mumkin? Kimdan kutayapsiz? Turmush o'rtog'im yo qizim. To'g'ri topdingiz opajon. Albatta turmush o'rtog'ingiz Ikromjon aka va ularning qatorlarida o'g'illaringiz Isroilbek, Abdullohjonlar, qizlaringiz Saodat va Gulsanam xonlar bo'ladilar. Aha. Rahmat. Bularning barchalari bugun sizni o'zgacha bir quvontirmoqlikni o'z oldilariga maqsad qilgan ekanlar. Rahmat. Men ularning dilnomalarini sizga o'qib beraman. O'ylaymanki, jonu dilingiz bilan eshitasiz opajon. Albatta, jon quloqimda. Assalomu alaykum. Umr yo'ldoshim, hayotimning mazmuni, qalbimning qirolichasi. Ummat bo'lgan kuning muborak. Allohimga chin banda, payg'ambarimiz Muhammad sallallohu alayhi va sallamga chin ummat. Bizlar uchun esa ulug' bir ne'mat bo'lgan kuning muborak. Sen bor ekansan, bu dunyoda ko'nglim to'qdir. Oilamning, qalbimning qirolichasi. Seni Alloh uchun yaxshi ko'raman. Tilagim, Alloh taolo yuzingni yorug', qalbingni keng qilsin. Qadringni baland, so'zingni oliy qilsin. Hayotda muvaffaqiyatli, oxiratda saodatli qilsin. Farzandlarimizni salohiyatli, rizqingga esa kenglik bersin. Kuningga, vaqtingga, umringga barokatlar bersin. Baxtimga doimo salomat bo'lib yurgin. Bandalariga suyukli qilib, biz bilgan, bilmaganlarga istarali qilib ko'rsatsin. Turli balo kulfatlardan, og'ir dardmanlikdan, qadrsiz qariliklardan o'zi asrasin. Dunyoda muborak, oxiratda gunohlari mag'firat qilinganlar qatorida qilsin. Hammasi uchun senga doimo rahmatlar aytaman. Dunyoga qayta kelsam ham seni tanlardim. Menga bergan mehring, qilgan xizmatlaring uchun Alloh sendan rozi bo'lsin. Mana shu go'zal chehrangni, go'zal yanoqlaringni, shirin zabon lablaringni hech qachon quvonch tark etmasin. Senla o'tgan umrimning har lahzasini hech qachon unutmayman. Farzandlarimning onasi, baxtimga doimo salomat bo'lgin. Dunyodagi eng yaxshi tilaklarni senga tilayman. Doimo baxtimga sog' bo'lgin. Borliging baxtim, sog'liging davlatimdir. Seni Alloh uchun yaxshi ko'rguvchi jufti haloling deb o'z tilaklarini yakunlabdilar. Rahmat. Ular baxtimizga sog' salomat bo'lsinlar. Musofirliklarda Alloh bizni asrasin. Ilohim. Bizadek o'shalarda sog'larda ishlab yuribdilar. Allohim o'z panohida asrasin. Amin. O'sha qadring nasib qilsin. Allohim. Amin. Yo'lini qilaylik. Ilohim. Hammalari ham sog' salomat bo'lsin. Sizni ham ishlaringizga omad. Rahmat. Ko'ngilni olib yurganingiz uchun umringiz uzoq bo'lsin. Yo'llaringizga hamisha bosh bo'ling. Amin. Salomat bo'ling. Amin. Rahmat kattakon. Rahmat sizga ham. Sizga atalgan go'zal she'riy misralar ham bor ekan. Qalbimning qo'risan, qalbimning bir bo'lagisan. Seni menga bergan Robbimga shukr. Hammadan eng yaqin, eng keragimsan. Shunchaki borliging uchun tashakkur. Xatolar oynasin yuzimga burmay. Dushmanlar safida
do'st bo'lib turmay, ko'nglimga qarading, ko'ngling o'ylamay, shunchaki borliging uchun tashakkur. Mana shu go'zal she'riy misralar ham sizga atalgan ekan opajon. O'rtangizdagi mehr-oqibatga, muhabbatga ko'z tegmasin. Allohim sizlarni hamisha mana shunday mehr, muhabbatli, bir-birini ko'rganda ko'zi quvnaydigan va chin dunyoda jannatlarda bir-birini kutadigan juftliklardan qilsin. Rahmat. Bu yoshlarni ko'plarini ko'rib yuring. Biz ham sizni loyihamiz tomonidan chin qalbdan tabriklaymiz. Jufti halolingiz bilan birgalikda farzandlaringizning to'y va tantanalarida nabira, abira davronlar ko'rib, hoji ona, hoji ota bo'lib yurmoqlik, fayzli qarilik nasib aylasin, qo'sha qarishlikni nasib aylasin Allohim. Allohim barchamizni Allohim o'zi asrasin. Allohim. Sog'-salomat yuraylik hammamizdan. Allohim sizdan hajliga, umraga boshlayni hammamizga nasib qiladi. Sizni Allohim sog' bo'ling. Allohim. Rahmat. Opajon, sizga bir savol ham bor ekan. Ha. Bu dunyo qaytadan aylansa-yu, umrni qaytadan bersa Robbim, yoshligimiz qaytib kelsa-yu, yana ko'zlar ko'zga tushganda, qalblar bir-biriga talpinganda, sen meni tanlarmiding qaytadan deb savol beribdilar. Albatta. Dunyo qayta qaytib kelganda ham shu turmush o'rtog'imni tanlagan bo'lardim. Hecham yo'q. Mashalloh. Baxtliman, Xudo xohlasa. 25 yil umrimiz, turmushimiz davomida biror marta afsus qilmadim shu odamga tekkanim uchun. Mashalloh. Allohim mana shunday mehr-muhabbatlaringizni bardavom va go'zal qilib qo'yaversin. Robbim bundan-da mustahkam qilib bog'lasin rishtalaringizni. Yaxshi kunlaringiz ko'p bo'lsin. Shukrona kunlarni yaxshi kayfiyatlarda o'tkazib oling. Rahmat. Sog' bo'ling, salomat bo'ling. Ham salomat bo'ling. Sog' bo'ling. Bugun seni kuning sevgilim, sen tug'ilgan kuning sevgilim, har qadamda yo'limda go'zallar, sen ulardan go'zal sevgilim. Sen bilan bir umr qolsam sevgilim, o'lsam-da bag'ringda o'lsam sevgilim, dunyolarga sig'maydi bu dil, senla nafas olsam sevgilim. Oshig'ingman, telbaginamsan, hayotimsan, bittaginamsan. Ishon yashab bo'lmaydi sensiz, yuragimdan ko'proq keraksan. Ishon yashab bo'lmaydi sensiz, yuragimdan ko'proq keraksan. Shu ko'zlaring qurboni o'zim, yuragingni sultoni o'zim. Ber ijozat borimcha sevay, sevgilimning sevgani o'zim. Shu ko'zlaring qurboni o'zim, yuragingni sultoni o'zim. Ber ijozat borimcha sevay, sevgilimning sevgani o'zim. Bugun seni kuning sevgilim, sen tug'ilgan kuning sevgilim, har qadamda yo'limda go'zallar, sen ulardan go'zal sevgilim. Sen bilan bir umr qolsam sevgilim, o'lsam-da bag'ringda o'lsam sevgilim, dunyolarga sig'maydi bu dil, senla nafas olsam sevgilim. So'zlari dur, ko'zlari gavhar,
bog'imdagi eng go'zal gulim. Jonim fido, senga jon fido, umrim hatga senga sevgilim. Jonim fido, senga jon fido, umrim hatga senga sevgilim. Shu ko'zlaring qurboni o'zim, yuragimni sultoni o'zim. Ber ijozat borimcha sevay, sevgilimning sevgani o'zim. Shu ko'zlaring qurboni o'zim, yuragimni sultoni o'zim. Ber ijozat borimcha sevay, sevgilimning sevgani o'zim. Ko'zlaring qurboni o'zim, yuragimni sultoni o'zim. Ber ijozat borimcha sevay, sevgilimning sevgani o'zim.